Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, bilan navbatdagi reyslarim efirga chiqmoqda. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilaveramiz. Mana bugun 3 reysimiz bor, xudo xohlasa chiqib ketadi hammasi. Alo, va alaykum assalom. Ha, WhatsAppda yozing opa. Mana reyslarimiz 3 avtobusimiz chiqib ketmoqda. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa. Mana hozir ichki sharoitlarni ko'rsatib o'tamiz avtobusimizda. Hammaga assalomu alaykum. Savolimiz, avtobusda qanaqa qulayliklar bor, qanaqa qiyinchiliklar bor, hammasini agar kimda qanaqa norozichilik bo'lsa, kim yaxshi yetib borgan bo'lsa, iltimos mana kameraga aytib qo'yamiz, tepaga chiqaramiz buni, xudo xohlasa. Opa, qanaqa takliflaringiz bor? O'sha doim minnatdorman bu avtobusdan. Aha. Shoferlarning ichida eng yaxshi insonlar bilan muomala qilib beradigan joy. Jo'rabek, mana shu avtobusni egasi. Ha. Rahmat. Yana biron xil takliflaringiz bormi? Takliflarim avtobus sonini ko'paytirish. Nasib, xudo xohlasa. Rahmat. Kim yana borgan? 2-chi, 3-chi marta borganlardan. Kimni qanaqa savoli bor? Assalomu alaykum. Avtobus qulayliklari yaxshimi? Shoferlari yaxshimi? Hech qanaqa ishni gapsiz qilmaydimi? Rahmat sizga. Yana kimni qanaqa savoli? Sizda. Assalomu alaykum. Avtobus bo'yicha rahmat, hammasi joyida, zo'r, komfortli gap bo'lishi mumkin. Nechinchi marta ketishingiz bu? 10-15 marta. 10-15. Atak sharoitlari yaxshimi? Boshqa jalba yo'qmi? Muammo yo'q. Shoferlari yaxshi. Bo'ldi, rahmat sizga. Sog' bo'linglar. Kim yana borgan? Kim 3-chi, 4-chi marta ketganlar? Kimni qanaqa taklifi bor? Kimni qanaqa yaxshi yetib olinglar, hammalari sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Xo'p. Ertalabga endi avtobusni soni ko'paysa bizga, xudo xohlasa bu narsani qilamiz. Hozir endi shu kecha kunduzda в основном mana kechqurun ketuvchilarda ertalabga ham masalan borda, lekin siz aytgancha darajalarga emas, 10-15 bilan qoplamaydi. Ha, imkoniyat bo'lsa endi bora-bora baribir avtobusimiz sonini ko'paytirmoqchi bo'lsa, ko'paytirgandan keyin ertalab ham bo'ladi, xudo xohlasa. Mayli, yaxshi yetib olinglar. Sog' bo'ling. Mana aziz vatandoshlar, Toshkentdan Rossiyaga qo'yilgan reysimiz birinchisi chiqib ketdi. Xudo xohlasa. Yaxshi yetib borishsin. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz.